Assalomu alaykum, aziz muxlislarim. Meni qo'shiqlarimni eshitib, ixlos qilib qo'yibsizlar. Rahmat katta. Ancha xursand bo'ldim o'zim. Kayfiyatim ko'tarildi. Sog'lig'imga ham foyda bo'ldi. Iloyim tan joylari sog' bo'lsin. Hey, dilbari janonim. Hoy, qilma meni ko'p shaydo. Voy, ag'yor ilamay ichib, miskinga karam aylab. Voy, voy, kelganda eshigingga sen tarki javob etmay. Hay, etma meni ko'p shaydo. Voy, ey, dilbari janonim. Hay, qilma meni ko'p shaydo. Voy. Katta rahmat. Qo'shiqni qaysi paytlarda shu qilasiz, xirgoyi qilasiz? Xafa bo'lgan chog'larimda, biror narsani xafa bo'lib qolsam, diqqat bo'lib qolsam, o'tmaydigan nima yo'q. Shu paytlarda kitob o'qiyman, kitobdan ham olaman. Kitoblarni o'qiyman. Keyin o'zim bosib, xirgoyi qilib, ashula aytib yuraman. Ish qilyapti endi. Biron bir ish qilayotganimda. Sizga yordam beradi ya'ni. Ashunda menga jinday quvvat bo'ladi, yordam beradi, kayfiyatim ko'tariladi. Shu bilan o'zimni nimamni yozaman. Ichingizdagi balki dardlaringiz ichimdagi nimalar chiqib ketadi. Shu bilan yozilib, yana boyagidek bo'lib yuraveraman. Yana o'zingizga yoqqan qaysi bir qo'shiqlaringiz bor? जिप्पी कटागा की हवा सपने कटाए, मुन्हा जान मेरा मचल मचल। ओ जिप्पी कटागा की हवा सपने कचाए, मुन्हा जा दिल मेरा मचल मचल। ओ senga yorim butun umrim ayladim qurbon. Jismi mera pyari mere peri mere, pyari pari sand pari piri mere. Jismi mera pyari mere peri mere, pyari pari sand pari piri mere. ओठ नजर होक मगन दिल की जुनाई, जुप्पी कटागा की हवा सपने कचाए, मुन्हा जा दिल मेरा मचल मचल रे। ओ sayliga bormasman, sen bo'lmasang yonimda, gulzor aro yurmasman, sen bo'lmasang yonimda, sen bo'lmasang yonimda. Ay, ay, ay. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя, жизнь, воспитая. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя, жизнь, воспитая. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя, жизнь, испытая. Mana, yashagan hayotingizdan rozimisiz? Qanaqa Roziman. Shu yoshlarga yetganimga shukur. Shu yoshlarda yurganimga shukur. Yorug' jahonni ko'rib turganimga shukur ko'zim bilan. Qo'lim bilan bir narsalar ushlab turganimga shukur qilaman. Musaffo osmonni ko'rib turib turganimga shukur qilaman. Ertalab turib, ertalab ayniqsa bomdod namozida bomdod o'qiganda shunaqa bir havo boshqacha bo'ladi. Yayraysiz, maza qilib bomdod namozini o'qib, ne tanam rohatlanadi. Hozirgi yoshlarni nima, qaysi bir jihatlarga havasingiz keladi? Yoshlarga imkoniyat juda katta. O'sha vaqtlarda imkoniyat bo'lganda edi, ehtimol bitta katta artist bo'lib ketarmidim. Munojot Yo'lchiyevadaqa bo'lib ketarmidim. Mening u vaqtda ancha ovozlarim yaxshi edi. Hozir ancha yoshim katta bo'lib, jinday o'zgardi. Yosh katta bo'lgandan keyin ovoz o'zgarar ekan. Shu yoshingizda, mana qarang, ulug' yoshlarga kirdingiz. Yana bir orzularingiz bormi sizni? Qanday orzularingiz bor? Orzularim ko'p. Uzoq yashashni xohlayman. Nevaralarimni to'ylarini ko'rishni xohlayman. Yoshlik ko'p ekanu, qarilik oz ekan. Lekin qarilik oz, ko'pga o'xshaydi ekan. Yuragingizda qilaman degan ishingizni dadil qilaman desa, lekin quvvat yetmaydi ekan, kuch yetmay qolar ekan. Shunda yoshlar kuchini qadriga, yoshlikni qadriga bir-biri bilan inoq bo'lib, ayniqsa turmush o'rtoqlarni qadriga yetib, bir-birini tushunib yashashini xohlayman. Eshnaveling, I love you. Jabustan, I love you. Komshek mahan, I love ishniyobor, ishnashlevandin, dumadelobor. Ishnavering, I love you. Jabustan, I love you. Komshek mahan, I love ishniyobor, ishnashlevandin, dumadelobor. Ishlevering, I love you. Jabustan, I love you. Turmushga chiqqanimda ham velosiped minar edim. Velosiped minib, dalaga velosipedga ketar, uyga kelib, ovqat qilib, velosipedni nimasiga ilib, dalaga olib ketar edim. Xo'jayinim yaxshi indamas edi. O'zi qo'yib berar edi. Mashina minishni o'rganing dedi, o'rgana olmadim. Piyoda ko'p yuraman. Piyoda yurish rosa foydali. Hozir uyga, nevaralarim oldiga, qizim oldiga, o'g'lim oldiga ketyapman. Uyga boray, meni kutishyapti. Tez keling deyishyapti. Xo'p, mana ketyapman dedim. Shunaqa yurish foyda, umrga rosa foyda. Umri uzun bo'ladi. Yurakka foyda bo'ladi. Oyoqqa foyda. O'tirib qolishdan Xudo saqlasin. O'tirib meni ham o'tirgilarim keladi. Yurib kelib charchayman. Yana dam olib turib yana yuraveraman. Tinch bo'ling, salomat bo'ling. Farzandlaringizga salom ayting. O'pib qo'ying qizingizni, o'g'lingizni. Ko'rishguncha tinch bo'ling, salomat bo'ling.